Original 7 ot kuchli motoblok so'ragan akalarimiz uchun agroservis do'konlariga 7 ot kuchli original Texa motobloklarimiz yetib keldi akalar. Aytgancha, Texa motobloklarimiz Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Kimga xuddi shunday motobloklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekranda pastdagi nomerlarga murojaat qilishinglar mumkin. Xohlaganlar uchun yig'ilgan varianti, xohlaganlar uchun xuddi shunday yashil variantida qilib bera olamiz akalar. Sonlari cheklanmagan miqdorda bor. Shu munosabati bilan hozirda sizlarga buni qisqacha ma'lumotini berib, narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketaman. Motoblogimizning ma'lumoti: yoqilg'i turi benzin, benzin boklari 3 litrli qilib ishlangan. Yurg'izish joylari zavodni orqali yarim soatga zavodit oladi. Воздухный filtrlari масляный qilib ishlangan. Масляный filtrlariga 50 gramm, 100 gramm yog' quyib bergan bo'lsanglar, motoringlar uzoq umr xizmat qilishiga sababchi bo'ladi. Motorlari 170 F motor bilan jihozlangan. Motorlarda moy datchiklarigacha qo'ydirib olib kelganmiz. Moy datchikni sizlarga foydasi, motorga quygan moyinglarni muddatidan o'tib ketadigan bo'lsa, motoblokni zavodga o'chirib qo'yadi. Reduktorlari katta, 450 tali reduktorlisi bor. Xohlaganlar uchun 150 ta, 250, 350 tali reduktorlilarimiz ham bor. Lekin originali 450 tali Texa motoblokimiz bo'ladi. O'zini rollari yaxshi motobloklarimiz rollari baquvvat rollardan qo'yilgan, uzunidan qo'yilgan. Bemalol tepaga pastga qilib ishlatishinglar mumkin. Skorlari oldiga ikkitadan, orqaga bittadan skorlari bilan jihozlangan. Aravaga ular minayotganlaringda ham bemalol rollarni pastga tushirib o'zlariga moslab olsanglar bo'ladi. Motoblogimizni komplektida o'zini xuddi shunday 4 qatordan 8 qator originali qalin, har bir qatori bo'linadigan frezalari chiqadi va o'zini kulish-pulishlari, dokumentlari, ana shunaqa narsalari chiqadi va bunga qo'shimcha qilib original deganimiz uchun agroservis do'koni nomidan sizlarga original 450 talik korobkali Texa motoblogimizga 1 yildan bo'lgan garantiyalarni ham bosib beramiz. Garantiyalari 1 yil davomida заводской defekt chiqadigan bo'lsa, sizlarga yangisiga almashtirib beriladi akalar. Va bu garantiyasi ham yetmaganda, endi bularga bonuslarni ham e'lon qilib yubordik. Bonuslari nima degan akalarimiz uchun bizdan istalgan turdagi 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha bo'lgan motoblok yoqkiydi. Korobkalari 450 talik katta Texa motoblokini xarid qilib olganinglar uchun mana shu barabanni bir marta aylantirish imkoniyati beriladi. Barabanimizda 100 xildan oshiq sovg'alar turibdi. Ko'rganinglarda shurpa va nabolar tertashaganmiz akalar, ko'rib turganinglardek. Hammasi tekinga beriladi. Nima shundan qat'iy nazar, shu yerda nimaga to'xtaydigan bo'lsa, sizlarga tekinga berib yuboriladi, 1 so'm ham pul olinmaydi. Sharti juda ham oddiy, bizga obuna bo'lib, kommentariyaga omad yozasizlar va kelib istalgan turdagi motoblok xarid qilib olganinglar uchun yokida korobkalari katta bo'lgan original Texa motoblokini xarid qilib olganinglar uchun sizlarga mana shunday bonuslarimizni taklif qilamiz. Manzil Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, agroservis do'koni bo'ladi akalar. Murojaat uchun ekranni pastida nomerlar qoldirdik, bemalol murojaat qilib, оптом narxlarda xarid qilib olishinglar mumkin.